سكينة. Yetishmovchilikni o'zi xirsma, pulma, e'tiqodma, ta'mama, mehrma yoki vaqtma. Fikri ojizimcha bu guruhga ko'p so'zlar sig'dirish mumkin. Keksalarning bu borada bir gapi bor. Odam bolasining ko'zini tuproq to'ydiradi. Biz chindan ham shunchalik ochko'z va to'ymas mavjudotmizmi? Ortiqcha vazn muammosi sog'lik bilan bog'liq tahlikaga aylangan dunyoda bizni bu ahvolga solgan narsa ovqatga to'ymaslikmi? Katta yo'llarda bir u yoqqa, bir bu yoqqa tipirchilab mashinasini surgan haydovchilar, spidometrdagi tezlik limitiga qanoat qilmayotgan yoshlar, vaqti ozligidan shikoyat qilib yo'l qoidalarini buzayotgan tijoratchi haydovchilar, mototsiklda shoshgan kuryerlardan nima uchun degan savolga oladigan javobimiz yetmayapti da bo'ladi. Kartamizdagi jamg'armaning oxiri ko'rinib qolganida pulimiz majburiy va zavqli xaridlarga yetmayotganidan nolaymiz. Hatto bu yetishmovchilikni tahlika deb bilamiz. Har doim pul ozligidan shikoyat qilamiz. Aslida yetishmovchilik puldami yo istaklarimizdami? Sevgilisini, xotinini xursand qilish uchun o'g'irlikka, birovning haqqiga ko'z olaytiradiganlar bor. Bu qanday sevgi muhabbat bo'ldi? Sevganining holatini bila turib, uni jinoyatga undasa, bu narsa sevgi emas axir. Xotin erining oylik maoshini bila turib, undan ko'pini istasa, u oila emas. Bularning birgina nomi bor: manfaat parastlik. Shu kunlarda boshimizdan o'tkazganimiz moliyaviy inqirozning qo'llab-quvvatlovchisi shopping maniya emasmi? Hashamatli uylar, qimmatbaho avtomashinalar, to'lashga qurbimiz yetmaydigan kredit to'lovlar, urfga kirgan har yangi matohni xarid qilish hirsi, kiygani hech narsam yo'q deya nolayotgan ayolning kiyim javoniga qaraganimizda juda ko'p keraksiz narsalarga ko'zimiz tushadi. Lekin yana yetmaydi. Tashqariga chiqayotganda avval ko'rinishimizga diqqat qilamiz. Poyabzalimiz paypoqqa, paypog'imiz kiyimga, kiyimimiz kamarga, kamar taqinchoqlarimizga va bularning barchasiga mos tushadigan makiyajga ehtiyojimiz bor, shundaymi? Bularning barchasini o'rniga qo'yish uchun harakat qilganimizda o'rtaga chiqqan qiymat yetmaydini izohlashga yetmaydimi? Keksalarimiz ko'chada kiyish uchun bir sidra, uyda kiyish uchun bir sidra, to'y ma'rakaga kiyish uchun bir sidra kiyim boshi bo'lganini aytishadi. Bugun biz haftaning 5 ish kunida 5 xil kiyim kiyib, yangi haftada kiyim javonimiz oldida xumrayib o'tiramiz. Kiygani kiyimim qolmabdi. Dugonamizning tug'ilgan kuniga kiygan oqshom libosimizni ukamizning nikoh to'yida kiymaymiz. Voy, uni hamma ko'rdi-ku. Yetishmovchilik va yetmaydilarning soni boru sanog'i yo'q. Biz bu savdolarni maromiga yetishtirish qo'yida chopganimiz sari yetishmovchilik ko'payib boryapti. Oxir oqibat bir kam bu dunyoda to'ymay yashayapmiz. Yechimdan gapir deysizmi? Yechim qanoat. Erishsam shukr, erishmasam sabr qilaman. Rizq ko'p pul topish degani emas. Topilgan pulni xotirjam sarflash demakdir. Rizq non, osh, asal emas. Meda bu ne'matlarni hazm qilishi rizq. Dunyo to'plagan odam mol dunyosining barini yegan bo'ladimi? Yo'q. Har qancha urinma, faqat rizqingni yeysan xolos. Bir inson bir shirmoy patir hasratida man deya yig'lardi. Kasal edi. Non yeyolmasdi. Qanchadan qancha boylar bor. Kasalligi tufayli istagan narsasini yeyolmaydi. Qishloqqa borganda dov daraxtlarini ko'rib bahri dilim ochiladi. Son sanoqsiz yaproqlar bor. Hammasining rizqu nasibasi bor. Rizqi kelmasa quriydi. Atrofga qarayman. Alloh mushukka mo'yna kiydiradi. Ilonga qimmatbaho tera, tekinga. Bu ularning rizqidir. Qo'ylar shuncha zaharli o'tlarning ichidan foydali giyoh o'tlarini topib yeydi. Rizqini topadi. Burgutlar o'lgan hayvonlarning jasadini yeydi. Atrof top-toza bo'ladi. Chuvalchang lisoni hol bilan "Men ojizman, zaifman" deydi.
Alloh chuvalchanga tuproqdan rizq beradi. Dengizdagi baliq men o'zimga ko'ylak tika olmayman deydi. Alloh baliqqa libos bichadi, tikib kiydiradi. Tag'in rang-barang bezakli kiyimlar kiydiradi. Halol rizq iqtidor va ixtiyor bilan mutanosib emas. Ya'ni inson aqlli va mehnatkash bo'lgani uchun boyib ketdi degan gap yo'q. Rizqni unga Alloh nasib etgan. Ishlab topdim deyish to'g'ri emas. Bu o'zini ilohlashtirmoq demakdir. Qurbaqa sigirni ko'rib, men ham shunday bo'laman debdi. Ishibdi, ishibdi, oxir oqibat paq etib yorilibdi. Xirs mana shudir. Xirs boy bo'lishni istagan odamni yeb bitiradi. Inson Allohning rahmliligi va hukmronligiga sig'insa, halovat topibdi. Boyligini xotirjam yolmayotganlar, uy olib tinchgina yasholmayotganlar, yostig'imiz ostida jamg'argan pullarni huzur bilan yeyolmaymiz. Kuzatganlarimiz shuni taqozo qiladiki, hayot biz istagandek davom etmaydi. Shunday ekan, xirsmandlikka hojat yo'q. Albatta, yaxshi yashash uchun harakat qilish kerak. Badavlat bo'lish, ko'p pul topib, yaxshi yashash uchun xirs emas, dastur kerak. Vatan va xalq manfaatini boylik orttirish yo'lida qurbon qilib yubormaslik kerak. Birovlarga yordam berishni, ehtiyojmandlarga muruvvat ko'rsatishni istab, badavlat bo'lish uchun harakat qilinsa, topgani barakali va tatimli bo'ladi. Boylikni sevgan inson xirs bilan emas, qanoat bilan talab qilsin. Toki mol dunyo barakali va tatimli bo'lib kelaversin. Iymon va huzun kitobidan olindi.